Assalomu alaykum va rahmatulloh. Akalar salomatmisizlar, omonmisizlar? Andijon viloyati Oltinko'l tumaniga samomoykalarimiz mana ustanovka qilib berdik. Ustanovka jarayonlari bo'lyapti. Yoqish arafasida biz ustalarimiz mana texnika xonalari, samomoykalarimiz pultlari bilan tanishtirishib o'tadi. Hozir yoshlar umuman mas'uliyatsiz, layoqatsiz bo'lib ketyapti. Joyimizning egasi mana Mahamazon aka ham yoshlari katta bo'lsa ham shu yerda bel boylab, dangillatib, sangillatib mana bochkalarga chopib beryaptilar. Mahamazon aka. Mana usta bolalarni chiroyli qilib tushuntirib berishadi. Yana sanmi? Yana kamerang bilan keldingmi? Xo'p, aka assalomu alaykum. Bizga like, dislike, kommentariya jo'natish, nimadir deyki, uni bilmayman. Repost deydimi, Repost bo'lsa kerak, to'g'rimi? Amirxon, gapirib turaveradi. Buni gapirib turib qo'shib turib haligi sal nimaroq bo'ladi. Interesnayroq bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, keysimiz full paketdan iborat. Platamiz full paket. ZX7 7 degani, ZX7 degani full paketовый plata. Bunga любой sistemani ulasa bo'ladi. Kupyuropриемникimiz, накопительный kupyuropриемник Tayvandagi хороший качествоda. Xudo xolasa 5 ta pachkada pul sig'adi bemalol. Endi ketdik texnikaga kiramiz. Обязательно jo'natishni esdan chiqarmanglar. Итак, kстати, YouTube kanalga ham kirib obuna bo'linglar, nima u? Ko'rmayapman sizlarni bir emotsiyalaringiz. Hormanglar bolalar. Mana bolalar ish jarayonida santexnikani xudo xolasa kачественно qilib borishyapti. Po sistemda qilib. Bu yerdan quduqdan motorimiz bor. Motor tepasiga suvoy relay qo'yib berdik. Bitta har bittasida klapanlari bor. Suv to'lgandan keyin достижимый уровеньga o'zi o'chirib beradi. Итак, bu yerda ko'rib turganlaringdek 7,5 kilovatli 21 litrli pompamiz 250 давление urib beradi. Sababi bitta postimiz katta mashinalarga mo'ljallangan. Ikkita postimiz 5,5 kilovatda 15 litrli pompa nasosimiz. Итак, eslatib o'taman. Biz pompa nasosimiz batga yig'ib berganimiz Aricanovi Riververi italyanskiy. Итак, bu bitta mana 4 ta dozatorimiz bor. Bu AP7 degani eng высший kategoriya, тоже italyanskiy bo'ladi. Xudo xolasa ko'rib turganlaringdek bitta sentralniy shit bo'ladi, высоковольтный. И undan перемычка berib turib, bizda силовой shitdan motorga tushib, xudo xolasa qolgan sistema через gofra bo'lib chiqib ketgan. Xudo xolasa like, dislike, kommentariya kimga zarur bo'lsa, описаниеda nomerni qoldirib o'tamiz. Xohlasangiz telefon qilinglar, xohlasangiz direktga обращение beringlar. Rahmat katta.